Hey you, what's up, bolalar? Sizlar bilan men Zenzo Uz, bitta o'zim. Hozir motor anotda kelyapti. Yo, WhatsApp, Masum, yo, YouTube. Obunachilar, bugungi videoda biz maksimalni ko'tarishga harakat qilamiz. Xullas, bu videoni birinchi qismi, ikkinchi qismi, uch qismi bo'ladi. Xullas, nima desam? Qo'rqaman, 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 qo'rqaman. Hammani 2026-yil bilan tabriklayman. Yo'q, to'xta, buni men aytishim shart emas. Sen ayt. Hammani 2035 To'xta, boshqatdan. Tabriklayman. Boshqatdan. Hammani 2035 yil bilan tabriklayman. 35 emas, 26. 26. Ye, mir, ye. Archa, jon, archa, archa, jon archa. Bu yoqqa ket, bacha. Xullas, mana shu musiqa qaradigan nimadir bilan videolarni buni. Xullas, revolverni boshlab 1 minut o'tib bo'ldi. Obunachilar, iltimos, ko'pga bo'laylik. Dam 100ga bo'lishimiz kerak-ku. Ba'zi birovlar bir oyda bitta surishsa ham 100ga bo'lib boryapti. Biz hali xullas, obunachilar, obuna bo'ling. Biz mana shu sizlar obuna bo'lishingiz uchun nimalarni qilmayapmiz. Bir yil bo'ldi kanalimni ochganimga, u hali ham 100 ga emas. Bir yil emas, bo'sh ko'ramiz. Obunachilar, hayır, 10 mingta emas, 10 mingta qilib 100 ga bo'laylik, qatiga 4 ga bo'laylik. Iltimos, xullas, kanalga obuna bo'lasiz. Mana bu qishloqlik kiyimini qaranglar. Nima? O'tirib tur, o'tirib tur. Mana buni qarang. Fokus dokus bo'lyapti. Qishloqqa manmiman. Sen qishloq ham, qishloq ham. Ismi nima edi? Motorbeksan. Xullas, yangilar urushib qo'yibsan. Qishloqqa umuman boshqa qanaqa qishloq bo'lsa, tushunmayapman. Ha, nima boshqa kimsan sen? Men bu Bugun videoda maqsadimiz nima? Men qayerdan bilaman? O'zim hali buni aytganim yo'q. Bugungi videoda maqsadimiz Nizr borish. Nizrga borish. Nima shunchalik osonmi? Inga borish. Inga borib bo'lganda borardik. Obunachilar, iltimos, komment. Yo'q, ikkita versta yasab. O'cha. Bitta, ikkita, bitta. Obunachilar, Yo'q, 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 yo'q. Mana buni qilyapsan, mana buni. Bu tapur bu. Ana, qilyapsan, qilyapsan. Tapur bilan ana. Mana bu yerda nima ko'ryapsan? Creeperning yuzi bu. Qani? Mana, mana bu creeperning yuzi bu. İyi ko'za yuzi uribman. Men ko'rsataman. Mana creeperning yuzi bu, mana bu yerda tapur bu, ana bu. Seni boshingda miya yo'q. Topdim. Obunachilar, kommentlarda nima o'ynashini yozib. Masalan, nima zo'r gap bo'ldi ya. Obuna bo'ling, obunachilar. Aka bo'ryapsan? Agar obuna bo'lgan bo'lsa, keyin obunachilar keyin nima sen men toshib qanday yo'q qanday. Obunachilar, mana bu yo'qsa bizni sezmayapti. Yaramas video o'laylik desam, yo'q, yo'q, yo'q. Max hozir vaqti yo'q edi. Bu to'y bo'lyapti, to'y, to'y. Nima? Menga bunaqa boshim go'rasan. Boshimizdan bitta qo'qaman. Obunachilar, xullas, 4-5 minut bo'ldi. Agar siz mana shu 5 minutning oxiriga obuna bo'lgan bo'lsangiz, Hammaga rahmat. Qishloqni 5 minut bo'ldi. Yo'q, 5,5 minutga ovoz qoldi. Nima? Ha, 5,5 minut. Obunachilar, xullas, men kondan chiqyapman. Kommentlarda motor ahmoq deb yozib qoldiring, men tekshirib ko'raman. Va o'sha o'zimdan chiqardim. Bo'sh bu oyoq so'zini kommentlarda qoldirib qoling. Qishloq motor bilan birgalikda ko'ramiz. Xullas, 6 minut 6 minut o'tdi. Keyin tezroq to'y aslaqalar yasaylik. Men temir aslaqaga uchyapman. Ha, no, mayli, nima qilay? To'sh aslaqa bo'lsang, botsan-da shunga. Hamma seni motor bot dedi. Xullas, hozir men ozgina to'xtatib turaman shu temir kovlashni. Mana biz konga ham shu. Hammasi mana bu qishloqni orqasiga to'xta. Men hech malum ko'rmayapman. Qanday chiqaman? Yig'lovchi o'zi qo'yaman. To'xta, qataman men. Bilmadim. Yig'layapman men. Desam narsalarni bu mod kerak edi. Oradan bir endi menga. Hech nima emas, o'lmaysan. Atigi zombi ekan. Nima ko'rmayapman. To'g'rimi? Ha, bo'l. Mana bloklarni deyarli ko'ryapman. Tepaga chiqing. Bu tepa tepa ekanda. Chiq, osmonga chiqib ol. Maqa ke, osmonga, osmonga. Mana shu yerda sekin moblarni ko'rib turamiz. Agar o'zimiz shashlik bo'lmasimizdan oldi. Xullas, tezroq ke. Ot qo'y desam ishonasanmi sen? Sen rostdan qo'ysan. Xullas, mana buni o'zi olaman. Mana bu yerga qo'yaman va kutaman qishloq kelishini. Endi olaman. Bo'ldi deyman. Va hozir men daraxt topolgan. Obuna bo'ling, to'rtga bo'laylik deb yozaman u. Xo'p qilaman. Rostdan ham obuna bo'ling deb to'rtga bo'laylik. Obuna bo'lgan. Obuna bo'lgan, ne kommentariy yozgan, eng ko'p komment, ya'ni uzun kommentariy yozgan kanalni reklama qilamiz. To'g'rimi? Obuna bo'ling, iltimos, sizlar bilan biz yo'q. Duppini duttun, duppini duttun, duppin gapimiz haq. Aytamiz, yigitlardan bittamiz. Yo'q, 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 yo'q. Sizga asarını ko'ryapsiz. 80% odamlar obunasiz ko'ryapti. 80% emas, 90%. 90% odamlar obunasiz ko'ryapti. Mana bu g'ijim esa sizlarni obunachi deyapti. Agar uning obunachi bo'lishiga xullas gapimga tupurdim. Videoga ham tupurdim. Nima deyotganimni tushunmayotgan bo'lsam ham obuna bo'linglar deyapman. Xullas, nima demoqchi edim? Ha, bo'ldi. Nima demoqchi edim? Shu esimdan chiqib ketsin deb. Nima demoqchi edim? Ha, bo'ldi, bo'ldi, esimdan chiqdi. Bo'ldi. Obuna. Obuna bo'ling. Xullas, obuna bo'ling. Mana shu yo'liga amal qiling. 92% odamlar obunasiz ko'rar ekan. Buni ha, mayli, 90% odamlar obunasiz ko'radi. Shuni to'g'rilash kerak. Xullas biz hali 110 ga ham bo'lganimiz yo'q, hali 4 ga ham bo'lganimiz yo'q. Biz esa bizni maqsadimiz, eng katta maqsadimiz qancha? 100 ga ya bo'ldi, bo'ldi. Yana nima deyman? Ha, bo'ldi esimga. Buni ikkinchi qismida menimcha Max bo'ladi yo desam, Max bo'lsa ham Mortis bo'lmaydi. Chunki bu ketaveradi bugun. Qayoqqadir. Mana shu tupoyni deb odamlar obuna bo'lmayapti desam ishonasizmi? Mingdan ming yolg'on gaplar. Xullas obunachilar, mana shu Ye, man man sanga nima qildim? Nima qildim? U qancha ham tugayapti. Hozir videoni o'chiraman. Bo'ldi. 10 minut o'tib bo'ldi. To'xta, oldimga-ki. To'n yamuk ha. Ha, xullas obunachilar, videoni oxirigacha ko'rganingiz, mayli, sen hozir to'xtab tur, sen ayt. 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 Nimani? Nima aytmoq? Meni go'shtini yeyapman. Hay, obunachilar kanaliga obuna bo'ling, videoni oxirigacha ko'rganingizga rahmat. Bu Nima? Oxiri kuchaytirish to'xta, bu yoqqa, bu yoqqa. Kuchaytirishni birinchi qismi tugadi.